سلام ای دوست اصلا بلند بودی بولم من استمدن ازوات سقیم لا این دقیت بی ازوات سقیم ای قوی ولا بولا خالصی لا بگیه بر لوبی تدیم ده گبلا شورمز بولا ویت قیم لا عقل نرنی ایتسه گو اوکی Давай, сила билан. Ер билан битта ko'ramiz bo'ldi. Zulek sila. Hech kim uyat qilmaydigan darajada o'zlari ezib bosib yuraveradilar, birodarlar. Sila bilan cho'zik bo'ldi. Like obunalarni bosib qo'yinglar bo'ldi. Xolasizlar, lobby o'ynaveramiz. Birlikda bo'ldi o'zidan ketib. Sakirab yutqazir qo'yishyapti bo'ldi. Agar shunaqa yana sakrayversa, yer bilan bitta qo'raman. Yaxshi muomalada, yaxshilik bilan o'ynayveramiz. Yaxshi kunlarimizda bo'lib ko'rishaylik. Sizlar bilan cho'chik bo'ldi. Unda xayr. Hech kim o'zidan ketmasin. Lobby o'ynayveramiz. Menga farqi, lobby ochganman, bir haftalik yoshganman. Xohlagan kunlaring Shu kommentariyaga yozib, o'zlaringiz aytinglar, yozib qo'yinglar, bo'l. Uni o'ramiz, durga tashib qo'yinglar.